Hop, keyingi 5-chi videomiz kichkina 4 million 3 million so'mga ko'p qichalar hafta bo'ladi. Qancha bo'lyapti? Qancha bo'ldi? 2 million 800. 2 million 800 ga so'rashyapti. 3 million deyapsiz. Yashang, mana kichiroq variantdagi o'kichalarni ko'rsatib o'tib ketyapmiz. 2 million 800 ming so'm savdosi bo'lib qopti buni. Mana usti qancha qoldi? 1 ha, bu ham 2 million 800 bunisi ham. Bo'ylari 70 80 bor buni ham. Xo'p, bozorda o'kichalar juda ko'p. Qancha qoldi bu? Assalomu alaykum. 33. Yashang mana, 33 bo'lib qopti bunisi. Bitta qoldimi? Yashang. Shalapa. Mana bozorni ko'rayotgansiz, mol vaqt ko'p. Endi vaqt salgina ozroq imkon qadar video qilishga harakat qilyapman. Qancha qoldi bu? 3 million savdosi. Yashang mana 3 million so'm. Bu ham kichiroq 70 santimetrlar bo'ylari bor, kichiroq variantdagi ko'kichalar ular. 3 million, 2 million, 4 million so'mlik ko'kizlar so'raganlar uchun adenli bitta video qilyapmiz. Qancha qoldi bu? 7 million 200 bo'ldi. Ikkalasi 7 million. Alaparoda mana. Endi sutdan ajralgan ho'kizchalar 7 million ikkalasi bir joyda. Bular qanchadan qoldi aka? 6 million 800 ga mana shu ikkalasi ho'kizchalarni ko'rsatsangiz. Bozorda vaqtcha mol juda ko'p. Ko'raverasizlar. Qancha qoldi oq? 5 million 200 bo'ldi. So'rayapsiz. 5 million 200 mana. Bo'yi 90lar bor. 85 90lar bor. 5 million 200 ga so'rashyapti. Parodasiga qarab mollar narxi chiqaveradi. Uzun ho'kiz ekan. Shu narxlari ham yaqinda bo'lmoqda. Bular qancha qoldi? Qora. 33 dan hozir. Bularchi sarlar. 6 million. Ikkalasi bir joy. Ha, buni o'zi. Maladis, paroda. Paroda. Mana hozir ko'rsatamiz. Mol vapshe bozorda ko'p. Mana shuni o'zi, do'stlar, e'tibor berasizlar, 6 million so'm bo'lib turibdi. Mana shu qizcha. Mana orqa tomonlarni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Paroda qancha bo'lsa beriladi? 6.5 bo'lsa mana shu qizil beriladi. Mana ular qanchadan qoldi aka? Bular qancha? Mana bu 54, 56, narigisi 5 million. Mana bu ham vapshe udar ho'kiz ekan. Bu Angusdan kam yo'q bu ho'kizlarda. O'zimiz jaydar paroda. Angusmi? Angusmi? Ha, bo'ldi. Salgina men ham o'rganibman mollarni ajratish. Mana Polshaniki. Voy jonlar. Polsha bu. Qancha qoldi bu? 37, 3 million 700 ga mana shunisi ham berilmayapti. Yanaki. Bozor zang mol bozorida mol juda serob kelaverasizlar. O'zbekiston bo'yicha lokatsiya taylab beramiz. Bemalol qidirib topib kelaverasizlar. Mol serob. Qanchadan tushdi mana shular? 46, 45. Kim oldi buni? Andijondan oldi. Ha, jona mana andijonliklar kep terib ketyapti mana shu qizlarda. Anakay. Andijonlik akalar hammasini terib oldi. 4 million 3 million 747 3 mana shunday holatda mana shu qizlarda hammasi andijonliklar terib ketyapti bozordan. Kelaverasizlar, bozorda mol juda ko'p. Mana shu hammasi andijonliklar oldi. Anakay. Surxondaryo viloyati Muzrabot zang mol bozoridan terib ketyapti O'zbekiston bo'yicha. Eng qulay, arzon mol bozor. Kelaverasizlar. Qancha qoldi savdo? Qancha qoldi bu? 4 million. 4 million mana. Yashang. Mana ke mana shu qizlarimiz ham bo'ylari 90 dan baland, 5.5 million savdo bo'lib qoldi. 5.5 6 million aytilyapti. Chunki 6 million aytilayotgan ekan. Chatalagini qarang bu hozir. Mana ke. 90 dan baland bo'yi. Aka qancha savdo bo'lyapti shu? 5 so'rayapti. 5 million so'm mana shu qizimizni ham so'rashyapti. Bu qancha qoldi savdosi? 32.5 mana shunday savdosi bo'lyapti. Bularchi aka?
5.5. Ana qoramiz 5.5 bo'libdi. Bozor ichida yuribmiz, mollar tiqilinch, aylantirib ko'rsatishga imkoniyat yo'q do'stlar. Qanch? 31 so'rayapti. Mana buni 31 3 million so'rayapti. Vo, 3 million ana. Ikkani 5 million 200 so'rayapti. 5 million 200 mana ikkalasi buzovlarni so'rayapti. Hammasi o'kicha 3 million 100, 3 million mana aka 5 million. Yashang. Mol gazini bo'lsin. Qiziqiga. Dariklar qanchadan bo'lyapti? 3.5. Hey, mana shu qora 3.5 ha? Yashang. Nima bo'ldi? Zang bo'ldi. O'q qancha bo'ldi aka? 3 million so'rayapti. 3 million. Mana shu o'q o'kichamizni so'rashyapti. Xo'p, mana urg'ochilarni ham ko'rsatib o'tib ketaylik. 3.5 million mana shu alami savdosi bo'lib qoldi. Qorachi 31 qoramizni savdosi bo'lyapti. Urg'ochilar ham ko'p. Bemalol kelaverasizlar Zangmol bozoriga. Ular qanchadan qoldi aka? Hozir 2900dan bo'ladi. 2900dan ikkalasi-ya? Yashang, 2900dan ikkita ko'kimiz bir joyda bo'lyapti savdosi. Tusharim. Yo'q, yur. Bu qancha qoldi aka? Qancha qoldi? 32. Yashang. Nima ismi bilan? 32 savdosi bo'lib qopti mana bozorni ko'rayotgan bo'lsangiz, soatimiz 9 dan o'tdi, hali bozorda mol zero. Osrochno ishga ketishimiz kerak, shuning uchun tezroq video qilyapmiz, polni video qilishga imkoniyat bo'lmayapti. Ha, qalaysiz? Zo'rmisiz? Qanchadan bo'lib qoldi bular? 2.5 ga 2. Ye, o'tirib bir chetdan sotyapsiz-ku, 3.5 ga 2. Yashang. Mana maydachalarchi. Bu 15-15 yarimdan so'rayapti. So'rayapti, bermayapsiz. Ey, yashang mana 15-15 yarimdan bo'layotgan ekan. Maqarga ham aylantirgan. Ey, aylanyapmiz, vaqt bo'lmayapti-da. Ular qanchadan qoldi akalar? 2.5dan. 2.5dan bir tekis. Urg'ochi buzoqlar hammasi 2.5dan bir tekis savdosi bo'layapti. Ha, qiziqqanlar uchun. Yeryap. Men chaqiramiz Zangmol bozoriga.